Insoniyat tomonidan zaminimizga qolaversa, tabiatimizga zarar yetkazilayotgani, buning sabab va omillar haqida keyingi 100 yillikda ko'p so'z yuritilmoqda. Ammo ona tabiatni asrash uchun kurash olib borayotgani ham shu insoniyatning o'zi ekanligini ta'kidlash kerak. Masalan, botanika laboratoriyasi deya e'tirof etiluvchi gerbariylarni yig'ish, asrash, ular ustida tadqiqotlar olib borish ham bu borada katta ahamiyatga ega. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, dunyoda ro'yxatdan o'tgan 4000 dan ortiq gerbariy mavjud bo'lib, O'zbekiston milliy gerbariysi xilma-xillik jihatdan yetakchi 30-talikka kiritilgan. Hozir shu haqda Har qanday zamonaviy laboratoriya vaqt o'tgan sayin eskirishi mumkin. Ammo gerbariy yillar qancha o'tavermasin o'zining qadr-qimmatini oshirib boraveradi. Chunki tabiiy flora dunyosidan o'simlikni qaytib topish mushkul bo'lishi mumkin. Ammo gerbariy orqali uni o'rganish, saqlab qolish va avlodlarga yetkazish imkoni bor. Hozir mening yonimda turgan bu gerbariy 1840-yilga oid va u shunisi bilan ham noyobdir. Chunki 2 asr davomida uni saqlash va bugungi kundagi olimlar ekspertlarga umuman O'zbekiston flora dunyosida yetkazish muhim ahamiyatga ega bo'lib kelgan. Biz bugun butun dunyoda eng yetakchilar qatorida turadigan O'zbekiston milliy gerbariy laboratoriyasi faoliyati bilan tanishamiz, undagi yangiliklarga nazar tashlaymiz. Ko'pchiligimizda gerbariy o'zi nima degan savol tug'ilishi tabiiy. Gerbariy maxsus usullar bilan yig'ib quritilgan o'simlik kolleksiyasi. Ulardan ilmiy maqsadlarda foydalaniladi. O'zbekiston milliy gerbariysi milliy ahamiyatga ega gerbariy deb tan olingan. Shundan kelib chiqib, unga mamlakatimizning noyob fondi deb ta'rif berish mumkin. Gerbariyning ilk namunalari 1835-1840-yillardan boshlab terilgan. Gerbariylar butun Markaziy Osiyo bo'ylab yig'ilgan. O'zbekiston milliy gerbariyimizda 8200 ga yaqin o'simlik turining, demak, gerbariy namunalari bor. Mana shu gerbariy namunalarining soni hozirgi kunda, demak, 1.5 milliondan tashkil etadi. Biz bu son bilan, demak, O'zbekiston milliy gerbariysi fondi dunyoda kuchli demak, 40 talikni safidamiz. Endi savol tug'iladi. Masalan, 1840-yilda topilgan, yig'ilgan gerbariylarni bugungacha qanday qilib saqlash mumkin? Demak, endi bularni saqlash holati mana ko'rib turganingizdek, maxsus havo kirmaydigan shkaflar bular. Shu bilan birgalikda quyosh nuridan ham saqlangan. Zamburug'larni tushib ketishini, masalan, quyosh zamburug'lari yoki boshqa gerbariy kasalliklarni taqib ketishini oldini olish uchun har yili gerbariyda fumigatsiya ishlari olib boriladi. Ya'ni kimyoviy ishlov berish. Har bitta gerbariy namunasi mutaxassislarimiz tomonidan kuzatib boriladi va ularda qaysidir kasallik, demak, aniqlanadigan bo'lsa, zudlik bilan ana shu atsekni o'zini ham maxsus kimyoviy yo'l bilan ishlov beramiz. Hozirda gerbariy namunalarini raqamli formatga o'tkazish ishlari boshlangan. Har bitta namuna skanerlanib, raqamli formatga o'tkazilmoqda. Kuchli 15 talik davlatlarni qaraydigan bo'lsak, ularni raqamlashtirilgan namunalarning soni kuchli 15 talik 15 mingta bilan yakunlanadi. Hozirgi kunda bizning qo'limizda 31 ming dona namunani elektron shakli mavjud. Bular nafaqat rasmga oladi yoki skanerlarda uni Excel ma'lumotlar bazasini ham tayyorlaydi. Ushbu Excel ma'lumotlar bazasiga yorliqdagi ma'lumot kiritiladi. Gerbariy namunalarni raqamlashtirish orqali o'simlik turlari o'zgarishi, yo'qolishi, paydo bo'lishi hamda ko'payish jarayonini yillar davomida kuzatish mumkin bo'ladi. Bir so'z bilan aytganda, O'zbekiston milliy gerbariysini zamon talablari darajasiga keltirish va yanada kengaytirish borasida O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Botanika instituti ilmiy xodimlari tomonidan samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Donoxon Xatova, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.